Hammaga salom. Bugungi mavzu saraton. Saraton nafaqat keng tarqalgan, balki qiyin davolaydigan kasallik turiga kiradi. O'tgan yili deyarli 1,5 million kishi shu kasallikdan xalos bo'lgan. Mediklarning ta'kidlashicha, uni paydo bo'lishi va rivojlanishi bir necha faktorlarga tayangan holda bo'lar ekan. Irsiyat, atrof muhit va ovqatlanish. Turli xil kasalliklar aynan shu sabablarga ko'ra paydo bo'ladi. Biz irsiyat va atrof muhitga hech qanday ta'sir ko'rsata olmaymiz, ammo o'z taomimizni o'zgartirish qo'limizdan keladi. Shunday mahsulotlar borki, ularning tarkibida katta miqdorda kanserogenlar, yog'lar mavjud. Mutaxassislar ulardan voz kechishni yoki boshqa mahsulotlar bilan almashtirishni tavsiya qilishadi. Hozir sizning e'tiboringizga mutaxassislar tuzgan saraton kasalligini chaqiruvchi 20 ta mahsulotni havola qilamiz. Birinchisi, saraton chaqiruvchi 20 ta mahsulot. Qayta ishlangan va konservalangan go'shtlar. Aksariyat hollarda qayta ishlangan go'shtning tarkibida nitrat, tuz va boshqa zararli moddalar ko'p uchraydi. Shu sababli hot-dog, konservalangan go'shtlar, tushonka iste'mol qilishni sevuvchilarning saratonga moyilligi oshib bormoqda. Olimlar hattoki bu ko'rsatkich o'limgacha borishini ham isbotlashdi. Saraton kasalligi ushbu mahsulotlarni muntazam iste'mol qiluvchi insonlarda o'lim xavfi 42.44% oshib borayotganini isbotlashdi. Ikkinchisi, kolbasalar. Kolbasa va shunga o'xshash dudlangan mahsulotlar o'z qiyofasini ko'proq ushlab turish uchun ularning tarkibida organizm uchun juda ham zararli bo'lgan kimyoviy moddalarni qo'shishadi va natijada turli xil o'simtalar paydo bo'ladi. Bularning tarkibidagi zararli moddalar tamakining tarkibidagi moddalardan hech qanday farqi yo'q. Ba'zida mutaxassislar hazillashib kolbasadan ko'ra tamaki chekishni tavsiya qilishadi, chunki ularning zarari bir xil hisoblanadi. Uchinchisi, tuz. Tuzni muntazam iste'mol qiladigan insonlarning organizmida xlor yig'ilib qoladi va bu saraton kasalligini chaqiradi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, muntazam sho'r taom iste'mol qilish oshqozon saratonini ancha foizga oshirar ekan. Shu sababli qaynatilgan tuzdan kamroq foydalanib, dengiz tuzini me'yorida iste'mol qiling. To'rtinchisi, gidrogenezlangan yog'lar. Bunday yog'lar tabiiy yo'l bilan emas, sun'iy va kimyoviy usullar bilan olinadi. Ularning tarkibidagi zararli moddalar o'z qiyofasini va ta'mini o'zgartirmaslik uchun katta miqdordan solinadi. Shu sababli ularning tarkibidagi shu moddalar organizm uchun juda ham zararli hisoblanadi. Mutaxassislar ushbu yog'larni foydali zaynut va shunga o'xshash yog'larga almashtirishni tavsiya qilishadi. Beshinchisi, mazali gazli ichimliklar. Ularning tarkibida yuqori darajada shakar mavjud va bu saraton kasalligini yanada rivojlanishiga yaxshi imkoniyat hisoblanadi. Ularning tarkibidagi moddalar kanserogenlarga boyitilgan bo'ladi. Oltinchisi, popkorn. Uning tarkibidagi aromatizatorlar o'zidan dietsidin chiqaradi va shu sababli organizmda turli xil o'simtalarni paydo qiladi. Ular tayyorlanadigan qutilar genomozifiterlangan bo'ladi va shu sababli ular haqida hech qanday ma'lumotlar ham bo'lmaydi. Ba'zi bir ishlab chiqaruvchilar turli xil trans yog'lardan foydalanishadi. Yettinchisi, fermada sun'iy yo'l bilan boqilgan baliq. Bunday baliqlarni antibiotik va turli xil kimyoviy qo'shimchalar bilan boqishadi va ular organizmda saratonni chaqiradi. Tabiiy yo'l bilan boqilgan baliqlar sun'iy yo'l bilan boqilganlarga qaraganda ozg'inroq bo'ladi, chunki sun'iysida turli xil yog'lar bo'ladi. Fermada boqilgan losos inson organizmi uchun 15-17% zararli moddalarga ega bo'ladi. 8-si, mayonez va ketchup. Bunday mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilar aksariyat hollarda trans yog'lar, katta miqdorda tuz va stabilizatorlardan foydalaniladi. Ammo faqat ketchup va mayonez emas, balki uning plastikli qadog'i ham zararli moddalarga to'la bo'ladi va natijada saraton kasalligini keltirib chiqaradi. 9-si, kartoshkali chipslar. Ularning tarkibida trans yog', katta miqdorda tuz, hid va rang beruvchi moddalar aralashgani uchun ular ham saraton chiqish xususiyatiga ega. Agar siz ularni oldini olmoqchi bo'lsangiz, ulardan voz kechib, qotgan non yoki banan iste'mol qilishga harakat qiling. 10-si,
Margarin. Margarin foydali mahsulotlar qatorida bo'lishi kerak edi, ammo ba'zi ishlab chiqaruvchilar ularning tarkibida trans yog'larni qo'shganliklari sababli ular ham saraton chiqarish xususiyatiga ega bo'lib qoldilar. Olimlar ularning tarkibidagi trans yog'lar organizm uchun juda ham zararli ekanliklarini isbotlashgan. 11. Spirtli ichimliklar. Saratonning xalqaro instituti tekshirish ishlarini olib borishdi. Natijalar esa pochka, miya, yurak, ko'krak, oshqozon saratoni aynan shu spirtli ichimliklarni muntazam iste'mol qiladigan insonlarda ko'proq uchrashini ko'rsatdi. Ulardan butunlay voz keching. Ammo agar hali bunga tayyor bo'lmasangiz, bu ishni sekinlik bilan haftasiga oz-ozdan tashlashga harakat qiling. 12. Fri kartoshkasi. U juda ham mazali, ammo undan voz kechish lozim, chunki uni muntazam tuzlashadi va trans yog'lardan tayyorlashadi. Qovurilayotgan vaqtida u o'zidan zararli moddalar chiqaradi va ushbu moddalar nafaqat kartoshkaning tarkibida, balki uning bug'ida ham bo'ladi. 13. Mavsumiy bo'lmagan meva va sabzavotlar. Ushbu sabzavot va mevalar kimyoviy yo'llar bilan o'stirishadi. Aks holda ushbu mevalar o'sib chiqishmaydi. O'sib chiqishsa ham tashqi ko'rinishi xunuk bo'ladi. Shu sababli mutaxassislar bunday meva va sabzavotlarni tarkibidagi katta miqdorda pestitsidlar uchun sotib olmaslikni tavsiya qilishadi. 14. Rafinerlangan shakar. U juda ham zararli hisoblanadi, chunki u zararli moddalarni tezda rivojlanishga yordam beradi. Aynan shu sababli muntazam shakar iste'mol qiladigan va me'yorida iste'mol qiladigan insonlarga qaraganda ko'proq saratonning qurboniga aylanishadi. 15. Rafinerlangan un. Rafinerlangan vaqtida un barcha foydali xususiyatlarini yo'qotadi. Xlorga bo'ktirilganda esa u oqarib zararli mahsulotlarga aylanadi. Ushbu unning tarkibida uglevodlar mavjud va ular saraton kasalligini paydo bo'lishiga olib keladi. 16. Konservalangan sabzavot va mevalar. Ular inson organizmi uchun juda ham zararli hisoblanadi, chunki ularning ustida zararli moddalar paydo bo'ladi va ular erkak va ayollarning gormonlariga ta'sir qilib, ularni ishdan chiqaradi. Ayniqsa, pomidorli bankalar juda ham zararli, chunki ularning ustida bifenol moddasi hosil bo'ladi va u organizm uchun juda ham zararli. 17. Sun'iy shakarlar. Shakarni foydali deb bo'lmasa ham uni sun'iysi battar zararli hisoblanadi, chunki ular maxsus kimyoviy usul bilan tayyorlanadi. Ammo hozirda ularda saraton chaqiruvchi dalillari mavjud ekan. Ammo olimlarning ta'kidlashicha, ularning tarkibidagi moddalar saratonning o'sishiga olib kelar ekan. Agar siz shakardan voz kecha olmasangiz, ushbu mahsulotni ham iste'mol qilmang. 18. Dietik mahsulotlar. Ba'zi bir odamlar dietik mahsulotlarni sotib olishadi va to'g'ri ish qilyapman deb o'ylashadi. Chunki bu mahsulotlar zararli bo'lishi mumkin emas. Ammo bu unday emas, chunki ularning tarkibida shakarni o'rnini bosuvchi turli xil moddalar mavjud. Ba'zi bir ishlab chiqaruvchilar ularga turli xil moddalar qo'shishadi va ularga moyilligini oshiradi. 19. GMOlangan mahsulotlar. Ularning tarkibida turli xil moddalar qo'shishadi va natijada ular o'z tashqi ko'rinishi va ta'mini saqlab qolishadi. O'simliklarning qurboni bo'lishmaydi. Olimlar hali ham ular saraton chaqirishi haqida ma'lumotlarga ega emas, chunki tajribalar kam o'tkazilmoqda. Ammo mutaxassislar ushbu mahsulotni kamroq iste'mol qilishni tavsiya qiladilar. 20. Grillda tayyorlangan go'sht. Ularning tarkibida katta miqdorda kanserogen uglevodlar mavjud. Bunday go'shtni muntazam iste'mol qiladigan insonlar saraton kasalligiga bir necha foizga oshib boradi. Aziz do'stlar, bugungi mavzu sizlar uchun foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Albatta, ehtiyotkorlik choralarini va barchasini me'yorida saqlagan holda iste'mol qilinsa, kasalliklardan moyilroq bo'lishingiz mumkin. Doim o'zingizni asrang. Kanalimizga a'zo bo'ling va albatta videoga like bosing. Va har bir yangiliklarimizdan boxabar bo'lish uchun qo'ng'iroqcha tugmasini albatta bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.
Dr. K salomatlik markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Oldindan rahmat.